So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek estradasining yorqin vakili Munisa Rizayeva nomi yana muhokamalarda paydo bo'ldi. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol esa oddiy: u hozir qayerda va qanday ahvolda? Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Munisa Rizayeva ayni paytda ijodiy faoliyatini davom ettirmoqda. U turli konsert dasturlarida, tantanali marosimlarda ishtirok etmoqda. Yangi qo'shiqlar ustida ishlayotgani ham aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda u faol, yangi loyihalar va sahna orti jarayonlaridan lavhalar joylab bormoqda. Hozircha uning sog'lig'i yoki faoliyatida jiddiy muammolar yo'q. Ammo masalaning eng qiziq tomoni boshqa joyda. So'nggi paytlarda ayrim sahifalarda Munisa Rizayevaning nomi Jasmine Trans bilan bog'lanmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ayrim postlarda ular o'rtasida qandaydir aloqadorlik borligi haqida taxminlar ilgari surilmoqda. Ba'zilar ularni umumiy davralarda ko'rganini yozmoqda, boshqalar esa ular orasida yashirin hamkorlik bo'lishi mumkinligini aytmoqda. Biroq hozircha bu gap so'zlarning hech biri rasmiy tasdiq topmagan. Na Munisa Rizayeva, na Jasmine Trans bu holatga ochiq bayonot bergan. Hech qanday huquqiy hujjat yoki aniq dalil ham e'lon qilinmagan. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, ayrim blogerlar ularning nomi bilan bir voqea doirasida bilvosita tilga olinganini ta'kidlashmoqda. Ammo bu ma'lumotlar hozircha mish-mish darajasida qolmoqda. Shou biznes olamida bitta surat, bitta umumiy tanish yoki bitta tadbir ham katta shov-shuvlarga sabab bo'lishi mumkin. Ba'zan esa oddiy tasodif ham katta muhokamaga aylanadi. Shuning uchun har bir tarqalgan xabarga tanqidiy yondashish muhim. Xulosa qilib aytganda, bugungi kunga kelib tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Munisa Rizayeva ijodda faol va Jasmine Trans bilan jiddiy yoki rasmiy aloqasi borligi haqida esa ochiq fakt mavjud emas. Qolgan barcha gap-so'zlar esa hozircha tasdiqlanmagan. Agar bu mavzu yuzasidan yangi va rasmiy ma'lumotlar paydo bo'lsa, albatta biz sizlarga yetkazamiz. Sizning fikringiz bu oddiy mish-mishmi yoki ortida boshqa haqiqat bormi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.